Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga yana bir zo'r yangilik bilan chiqyapman. Ya'ni hozirgi kunda eng uyda o'tirgan holatda daromad topsa bo'ladigan yo'nalishlar, ya'ni trading yo'nalishi. Bu yo'nalishlarda siz реальный uyda o'tirgan holatda daromad topa olasiz. Aynan mana shu bizni hozirgi ochilayotgan kursimizda judayam tajribali treyder o'rgatadi. Narxlari ham judayam zo'r narxlarda. Bemalol Telegramdan aloqaga chiqib, kurslarga yozilsanglar bo'ladi. Oddiy tarifda noldan treyderlik darslari 200 ming depozit bilan bir kunda 10 dollardan 30 dollargacha ishlaysiz. 10-15 kungacha 100% daromadga chiqasiz. Bonusiga bir hafta tekin signal beradi sizga. O'sha signal orqali, ya'ni kuniga 10 dollardan 30 dollargacha bemalol ishlay olasiz. Judayam aniq signallar beradi. Oddiy tarif 499 ming, hozir скидка da 200 ming so'm. Bu gold tarifimiz bor, 300 ming so'm. Bunda noldan trading darslari, analiz qilish, VIP signal 2 hafta tekin, kunlik daromadim 40 dollardan 100 dollargacha bo'ladi. 10 kunda 100% daromadga chiqasiz. Bu 777 ming o'zi asl narxi, lekin 300 ming so'mga hozir o'rgansangiz bo'ladi. Pro tarif eng kam depozit 600 ming, analiz qilish va kuratorlik qilish hammasi noldan o'rgatiladi. 10-15 kunda kunlik 100 dollardan 1000 dollargacha daromadga olib chiqiladi. 100% kafolat beriladi. Bir oy VIP signal tekin bo'ladi. Kurs narxi 1 million 200, lekin hozirgi скидка da 400 ming so'm bo'ladi. Harakatga qarab 100% daromadga chiqasiz. Agar daromadga chiqolmasangiz, shuncha narsani bajarib, biza bu kursga to'lagan pulingizni 100% qaytarib beramiz. Bundan tashqari kuratorlik kursi bor, 1,5 million so'm. Bunda kuratorlik nima, nimalarni o'rgatamiz? Ya'ni kuratorlikda xuddi bularga o'xshab odamlarga siz ham treyderlikda o'rgatsangiz bo'ladi. Tradingni. Undan tashqari to'liq noldan signallar bilan ishlash hammasi o'rgatiladi. Bonuslarda darsliklar orqali sizlarga darslik tayyorlashlar ham o'rgatiladi. Bular o'zlari hamma yo'nalishlar bo'yicha darslarni taxlab chiqqanlar, xuddi shularni o'rgatib beradi. Или bu скидка da 1 million so'm. Faqat 2 kishi uchun, lekin bunga ko'p o'quvchi olinmaydi. Agar sizda natija bo'lmasa, 100% pulingiz qaytarib beriladi. Или kursda 50%ini kurs boshlanguncha ham to'lab, daromadga chiqqaningizdan keyin 50%ini to'lash imkoniyati ham bor sizda.